Okalar, bunaqasi bo'lmadi. Нереально, bunaqa narxda topolmaysizlar. Operator o'y ko'rsating. Chiroyli qilib o'y solishibdi. Shunaqa пеноблок dan butoqlari, boshqalari ham o'ta ajoyib chiqibdi. Egasiga buyurib nasib qilsa, endi shundoqqina o'y yo'nida. Xo'p, sizlar uchun ko'rsatamiz. Shu joyimizda 10 sotix, ya'ni bu normadan 3 norma topsangiz bo'ladi bu yerda. Bitta olmayman, ikkita qilib qo'yaman deganlar uchun yana bitta topsa bo'ladi. Именно shu egalardan. Hozircha 6 sotixini narxini aytamiz, batafsil ma'lumotlar aytamiz. Bu yerda chiroyli narxda holatda qilib tushirsa, sizda ham o'y joy bo'ladigan bo'lsa, rasm orqali yoki bir qandaydir kanalga tashlaganingizda bizga murojaat eting. Biz chiroyli qilib narxlarni ham chiroyli narxda qilib bersani, tez va sifatli sotishga harakat qilamiz. Agar bizga murojaat etmoqchi bo'lganlar, shu telefon raqamiga aloqa chiqsani, biz tez va sifatli bo'lib, uyingizni, joyingizni, kvartirangiz, ijaraga beradigan joylaringizni tez va sifatli va oson chiqarib beramiz, egalarga yetkazishga yordam qilamiz.